axlatdan yasalgan dunyodagi eng katta yodgorlik. Qushning ko'rinishida bo'lib, uning balandligi 6 metrni tashkil etadi. Shunga o'xshash qiziqarli rekordlar bilan sizni turfa olam hozirgi videorolikda tanishtirishga harakat qiladi. Dunyodagi eng kichik eskalator 70 santimetr balandlikka ko'tariladigan qilib yasalgan va u kunchiqar mamlakat hisoblangan Yaponiya supermarketlaridan birida joylashgan. Sayyoramizdagi eng uzun egizaklarning ismlari Michael va James Lane bo'lib, ularning bo'yining uzunligi e'tibor bering 2 metr 23 santimetrni tashkil etadi. Eng noodatiy rekordlarni tanishtirishda davom etamiz. Janubiy Afrikalik Bertha van der Merwe eng uzoq vaqt uxlamay yurgan inson sifatida rekord o'rnatgan. Tasavvur qiling, u 282 soat uxlamay yura olgan. Dunyodagi eng uzun to'g'ri yo'l Trans-Kanada magistrali hisoblanib, uning uzunligi e'tibor beramiz 10.781 kilometrni tashkil etadi. Oila qurish bo'yicha ham oramizdagi odamlar o'ziga xos rekordlar o'rnatishgan. Masalan, er va xotinning orasidagi yoshlar farqi to'g'risida. Malayziyada istiqomat qiladigan Eli Marilitanti ismli ayolning yoshi 22 da. Uning eri hisoblangan Sudar Martoning yoshi esa faqat kulmang 105 ta. Mana farq. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Yangi va yoqimli ma'lumotlar oldinda.